Bahrom aka, modani zo'rini oldingiz lekin. Rahmat, rahmat. Mana обрез lari. Gap yo'q qishga. Mana Bahrom aka ham, xudo xohlasa, Qoqqonga o'tdilar mana. Mana Akmalboydan. Assalomu alaykum. Bahrom akalar mana mehmonga ketdilar Sattor akam bilan. Mana shu moda yoqib qoldi Bahrom akamga. O'sha mana hozir u yog'imdan bu yog'imdan o'tdilar, faqat narxini aytmaymiz. Подарка qilyapsiz. Ha. Hisobi подарка hisobida bo'ldi. Bahrom aka, endi bunga bitta yaxshi zo'r nar olish kerak, aka. Xudo xohlasa olamiz. Endi zo'rga zo'r olamizda. Mana. Mana bu. Ko'z tegmasin, zo'r ekan, aka. Modaga gap yo'q mana. Tullov payti ozgina tullayotgan ekan. Ko'z, tumshuq, cho'p, rang. Endi bunga nar moda qilib so'radilar, endi modani o'zini olib turing dedi endi bularga hozircha. Bo'ladi, hozir O'sha ham hozir o'zi bitta narga ham shu yerda muxlislik qilyaptilar hozir. Bor ekan bitta zo'r nar. Ha, o'shanga ham muxlislik qilyaptilar. Bolasini olib olishsin. Keyin olishamiz. Buyursin, aka, Rahmat. yaxshiligiga boqing, o'zidan qo'ysin. Gap yo'q.